Yaqında ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalib ketgan video ko'pchilikni larzaga keltirdi. Unda keksa ayolning boshiga chelak kiygizib mush tushirgan yigitlar aks etgan. Bu voqea Shodiyona savdo majmuasida sodir etilgan. Ma'lum bo'lishicha, bu qabihlikni 1997-yilda tug'ilgan Shirinbek Abdurahmonov, 1993-yilda tug'ilgan Anvar Mardonov va 2000-yilda tug'ilgan Doniyor Bahriddinovlar sodir etishgan. Shodiyona savdo majmuasida do'stlar bilan o'tirgandik. O'rtoqlar bilan boshiga chelakni yopib urgandik. Shunda bordi Halima xola, nima chekkaga bordiki odam kam joyga, Ramajon boshga chalakni kiygizdi va Shirinbekjon nima bilan qo'l bilan urdi. Man o'zim bilmay qoldim ziyon qilganimni. Bu ishimdan afsusdaman. Aniqlanishicha, jabrlanuvchi 1961-yilda Samarqand shahrida tug'ilgan Halima Bo'riyeva ancha yillardan buyon Shodiyona majmuasida tilanchilik qilib kun kechirar ekan. Ayolning shaniga tegish, uning ustidan kulish maqsadida qilingan mazkur holat uchovlanga oddiygina ko'ringan bo'lishi mumkin, biroq bu yigitlarning ham onalari bor. Nahotki yigitlar buni o'ylashmagan. Voqea aslida joriy yilning may oyida sodir bo'lgan. Hozirda shaxsi aniqlanayotgan Rahmatjon ismli yigit chelakni Halima Bo'riyeva boshiga kiygizadi. Shirinbek Abdurahmonov bu vaziyat tan foydalanib, ayolning boshiga mush tushiradi. Anvar Mardonov esa o'ziga tegishli bo'lgan telefon apparati orqali mazkur holatni zimdan suratga tushiradi. Shu o'rinda bir haqli savol tug'iladi. Doniyor Bahriddinovning bu voqeaga qanday aloqasi bor? Doniyor Bahriddinov Anvar Mardonovdan qo'l telefonini olib, Halima Bo'riyeva bilan bo'lgan voqeani ko'rib qoladi va shunda videoni ijtimoiy tarmoqqa yuklash istagi paydo bo'ladi. Video qo'shiq o'yinlarini o'zimning telefonimga ko'chirgan paytda shularni ishda Shirinbek akam Halimaxonni kallasiga chelak kiygizib urgani ham bor edi. Keyin men uni internetga qo'ydim, Instagram saytiga. Keyin Anvar bilan Shirinbek akamga aytdim, qo'ydim deb. Ular meni urishib, bunaqa qilma, bu yaxshi emas dedilar. Men uni udalich qilganimdan qildim, lekin u boshqalarga ham tarqab ketgan ekan. Xo'sh, bu voqea may oyida sodir etilgan ekan. Nahotki bozor ma'muriyati ushbu holatdan xabar topmagan va tegishli organlarni ogohlantirmagan. Savdo majmuasida jamoat tartibini saqlashga mas'ul bo'lganlar nega bu holatni o'rganib chiqishmagan? Bugun bu yigitlarning qilgan qilmishlaridan nafaqat o'zlari, balkim ularning yaqinlari ham aziyat chekishmoqda. Jabrlanuvchidan endi birinchi o'chiratdan ayoldan kechirim so'raymiz, uydagilardan kechirim so'raymiz. Kechirim so'raymiz. Endi iloji bo'lsa, hatto odam ekan, kecha ko'rdim, kechirim so'radim kishidan. Ming bor afsusdamiz. Bizni xatoimiz birinchi navbatda. Bizni nima deydi? Beparvoligimiz sabab bo'lgandi bu narsaga birinchidan. Hozirda mazkur holat yuzasidan yigitlarga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Mazkur holat yuzasidan Abdurahmonov Shirinbek Suhrobovich, Mardonov Anvar Aminjonovich hamda Bahriddinov Doniyor Hamzayevichlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 2 qism B bandi va 140 modda 2 qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi vaqtda tergov harakatlari olib borilmoqda. Shirinbek Abdurahmonov, Anvar Mardonov va Doniyor Fahriddinovlarning qilgan bu ishlari yuzasidan shahardagi Afrosiyob mahalla fuqarolar yig'inda yig'ilish o'tkazildi. Unda so'z olganlar bu yigitlarning qilgan qilmishlarini oqlab bo'lmasligini, bularning sodir etgan jinoyatlari o'zbekchiligimizga, kattalarga bo'lgan hurmatga mutlaqo to'g'ri kelmasligini ta'kidlab o'tishdi. Dar haqiqat, yoshlarning qilmishini hech qanday bahona va vaj bilan oqlab bo'lmaydi. Zero kattalarga hurmat, yoshlarga izzat kabi tushunchalar xalqimizning qon qoniga singib ketgan. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand, Yoshlar.